O'zbekistonda yo'l infrastrukturasini yaxshilash, haydovchi va yo'lovchilarga munosib sharoit yaratish, umuman sohada amalga oshirilayotgan islohotlar yuzasidan Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'ining mamlakatimiz aholisiga murojaati e'lon qilindi. Yirik megapolisga aylanib borayotgan Toshkent. So'nggi yillarda bu yerda olib borilayotgan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari shaharni aynan shunday deb nomlashga undaydi. Aslida zamonaviy shaharsozlik an'analarini yuqori talablarga javob beruvchi avtomobil yo'llarisiz tasavvur etish qiyin albatta. Shu bois ham yo'l transport kommunikatsiyasi tizimi rivoji har doim davlatimiz rahbari e'tiborida. Joriy yilning 7-iyun kuni Prezident Shavkat Mirziyoyevning Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamentining muvofiqlashtirish va monitoring qilish markaziga tashrifida ham bu yaqqol namoyon bo'ldi. Asosiy maqsad fuqarolar xavfsizligi. Qolaversa yo'llardagi talab va qoidalarning xalqaro standartlar darajasiga mos keltirish, mukammal muhandislik yechimiga ega bo'lgan loyihalar sonini oshirish, haydovchi va yo'lovchilarga qator qulayliklar yaratish, tirbandlikni bartaraf etish hamda harakat xavfsizligini ta'minlash, umuman avtotransport vositalari ishtirokidagi ko'ngilsiz holatlarning barvaqt oldini olishdan iborat. Bu borada so'nggi yillar davomida xavfsiz va ravon yo'l tamoyili asosida O'zbekiston Respublikasining 2 ta qonuni, xususan prezidentimizning 5 ta va Vazirlar Mahkamasining 19 ta qarori qabul qilindi. Ushbu normativ huquqiy hujjatlarning barchasi hududlarimiz aholisi va mehmonlari uchun yanada keng qulayliklar yaratish hamda transport harakatini tartibga solish maqsadini o'zida mujassam etgan. Umuman olganda har qanday e'tirof albatta taqqos va tahlil natijasida jilolanadi. Buni biz bugun yo'l infrastrukturasi tizimida olib borilayotgan islohotlar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Ayni paytda hududlarda mavjud bir qator yo'l o'tkazgichlarni rekonstruksiya qilish, birlamchi ahamiyatga molik shoh ko'chalarda barcha talablarga javob beradigan yangi va zamonaviy ko'priklar barpo etish, shu orqali asosan yirik shaharlarda transport tirbandligini oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlash borasida qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ushbu izgu harakatlarning bosqichma-bosqich amalga oshirilishi natijasida hududlar tamomila o'zgacha qiyofaga kiryapti. Yana bir jihat, bugungi kunda yer osti va yer usti piyodalar o'tish yo'laklari, tungi yoritish uskunalari, maxsus panjaralar, yon atrofning obodligi, yo'llar atrofida landshaft dizayn yaratish bo'yicha olib borilayotgan chora-tadbirlar bo'yicha ham xorij tajribasidan keng foydalanilmoqda. Sohadagi shu va boshqa islohotlar bo'yicha Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'ining fuqarolarga murojaati ham e'lon qilindi. Qadrli yurtdoshlar, hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari, barchamizga yaxshi ma'lumki, so'nggi yillarda davlatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning asosiy maqsadi inson qadrini ulug'lash tamoyili asosida ko'p millatli xalqimiz manfaatlarga ishonchli xizmat qilish bilan ifodalanadi. Mamlakatimiz yo'llarida uzog'imizni yaqin qilayotgan transportlar soni va turi kundan kunga ko'payib bormoqda. Bunday murakkab harakat jarayonidan ko'zlangan manzillarga eson-omon yetib borish har birimizdan eng avvalo tartibli harakat ishtirokchisi bo'lish talab etadi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish bo'yicha oldimizda yangi o'zgarishlarni amalga oshirish yuzasidan ulkan vazifalar qo'yilishi bilan bir qatorda yangi imkoniyat va sharoitlar ham yaratib berildi. Bugun soha va davlat organlari zimmasiga qat'iy mas'uliyatni belgilaydigan hamda sifat jihatdan yangi mexanizmlarni o'rnatadigan joriy yil yanvar oyida imzolangan yo'l harakati to'g'risidagi qonun kuchga kirish arafasidamiz. Prezidentimiz tomonidan qonunlar qog'ozda emas, amalda qat'iy bajarilishi, islohotlar har bir xonadon, har bir mahallaga kirib borishi, yurtdoshlarimiz ularning amaliy samarasini kundalik hayotida doimo his qilishi zarurligiga muhim e'tibor qaratilmoqda. Shundan kelib chiqqan holda ularning amaliyotga tatbiq qilinishini ta'minlash maqsadida yo'l harakati ishtirokchilarining piyoda, jamoat transporti, velotransport, avtotransport ustuvorligi asosida xavfsiz harakatlanishi uchun munosib shart-sharoitlar yaratish yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashning asosiy yo'nalishlaridan biri etib belgilab olindi. Haydovchilar va piyodalarda yo'l harakati qoidalarini hurmat qilish va ularga so'zsiz rioya etish madaniyatini yuksaltirish, aholida ularni buzmaslik immunitetini shakllantirish,
avariyalarning asl omillarini ilmiy jihatdan o'rganish va kompleks bartaraf etish, ta'lim muassasalari oldi, hodisalar o'choqlari va piyodalar o'tish joylarida ishonchli xavfsiz tizimni yaratish, shuningdek ashaddiy huquqbuzarlarga qarshi murosasiz kurashish bizning dolzarb vazifamizga aylanadi. Bugungi kunda yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish eng asosiysi, bunda odamlarni o'lim va jarohatlardan himoyalash talabi madaniyat, qat'iy tartib va xavfsiz sharoitlar orqali bajariladi. Hurmatli yurtdoshlar, fuqarolarning yo'llardagi xavfsizligini ta'minlash, avtohalokatlarni oldini olish barchamizning burchimiz. Bor kuch va imkoniyatlarimizni ishga solib, yo'l harakati qoidabuzarliklariga qarshi hamkorlikda kurashsak, xalqimizning, farzandlarimizning hayoti va sog'lig'ini saqlashga o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Siz yo'llarda o'z huquq va majburiyatlaringizni to'liq ifoda qilish bilan nafaqat qonunga itoat qilishingizni bildirasiz, balki atrofdagilar uchun yo'l harakati qoidalari targ'ibotini ham amalga oshirgan bo'lasiz. Barchamiz yo'l harakati qoidalariga to'liq rioya qilsakgina bizning avtomobil yo'llarimiz xavfsiz bo'ladi. Hurmatli jurnalist va ommaviy axborot vositalari vakillari, sizlar bilan sohada olib borilayotgan islohotlar, yangilik va o'zgarishlar yuzasidan matbuot anjumani o'tkazishni rejalashtiryapmiz. Aniq vaqti va manzillari bo'yicha qo'shimcha axborot beramiz. Hurmatli hamyurtlar, uydan chiqqan har qanday inson borki, qoidalarga amal qilib, oilasi bag'riga sog'-salomat qaytishi nasib etsin. Bu xayrli ishga hammamiz o'z hissamizni qo'shaylik.